Assalomu alaykum hurmatli ko'ruvchilarimiz. Yana bitta ishimizni yakunladik. Bu yerda umumiy miqdorda 24,3 kvadrat ishimizni qo'yib berganmiz. Hop, 13,900,000 ga bitgan. Bu yerda bitta eshigimiz, 3 ta rom ochilishimiz bo'lgan. Rom ochilishlarimizga maskiniy setkalarimizni ham qo'yib berganmiz. Pastga davr alkafon bo'lgan. Ustunlarimiz chiroyli holatda 5 chokli ustunlarimizni o'rab berganmiz. Ko'rishlar mumkin, chiroyli holatda maskiniy setkalarimizni qo'yib berganmiz chivinga qarshi. Materialimiz keladigan bo'lsa, Akfa original Aldex Neo profillardan foydalanganmiz. Inshaalloh legirovkalar ham o'ta go'zal holatda chiqdi. Kimga shunaqa Akfa xizmatlari kerak bo'lgan bo'lsa, 99 00 82 92 92 nomeriga murojaat qila olasizlar.